menga tekkizib gapirayotganligi uchun men bermayman dedi. Boy safda turdi, darvish turdida masjidning orqarog'iga borib o'tirdi. Bir mahal bir odam katta savat ko'tarib keldida uni o'sha darvishning oldiga qo'ydi. Mana dedi sizga taom. Sizni yeng dedi buni. Siz yeganingizdan keyin ortsa, ortig'ini olib ketaman dedi. Darvish shunday dasturxonni ochganda aytgan narsalar, non falondaqa, meva falondaqa, tuxum, bu narsalar bor. Boy qarab turyapti endi ko'zini qiri bilan. O'sha narsalarni yedi. Bo'ldi, to'ydim dedi. Men buni olib ket dedi unga. Bo'ldi, olib ketdi u. Qo'liga savatni ko'tardi-da, yo'lini davom etdi u yigit. Boy o'rnidan turib yugurib o'sha yigitni qo'ldan olib, "Birodar, o'zi sen kimsan? Nega bunday qilding? Men savat